Bu Misha. Bu чисто si ekanda bu, ha? Ha. Asta asta urkutmasdan, ha, jonivor. Mana shu mol sotilar ekan. Sal kalta ushlasangiz yaxshi bo'lardi, aka. Kaltaroq ushlasangiz. Ha, hurkutmasdan, o'zi yavash mol ekan. Mana shu toza sotiladi o'zi, tarozi qo'yib, telefon nomeri qo'yamiz. Kimgadir kerak bo'lsa telefon qilasizlar, xudo xohlasa. Yopmang, yopmang aka. Sal chiqib borsin, keyin yopasiz. Ha. Ha, jonivor. Yopmang, ko'p hali borsin. Yopasiz. Ana shu ko'p taqillatavermaysiz, hurkat. Orqalari ham shu korobka yegandan keyin jonivor. Telefonga qanday ko'rinyapti bilmadim, lekin orqalari shu korobka yegan. Bo'ldi. Teginmaysizlar, tarozini bosmaysizlar. 553 ekan. Bosmayapsan tarozini. 53. 600 ing. Ya 600. Ha, 50 ko'raman. 653. Ha, janoblar, kimgadir mana shu toza angusimiz kerak bo'lsa, telefon nomeri qo'yamiz. Aka, bitta nomeringizni aytavering-da. 99lik 99lik 529 529 1187. 1187. Yana bitta qaytaraverasiz aka. 99lik 99lik 529 529 1187. 1187. Telefon qilasizlar mana shu. Oching, oching, eshik och. Angusimiz toza angus ekan. Kilosini ko'rdilaringiz. Manzil Samarqand viloyati. Bir yashar, bir yashar. Ha, endi bir yashar bo'pti. Mana korobka, orqalari ham juda to'rt burchak ekan. Samarqand viloyati Tayloq tumani. Billar Tayloq qaraydi, yo Urgutgami? Tayloq, ha? Tayloq tumani. Olmazor mahallasiga. Mol juda katta baquvvat narsa, hali endi bir yashar bo'pti. Xo'sh, yana oldidan kelib ko'rsalangiz yana yaxshiroq. Sog' bo'lingizlar.